Unitazlarni narxi bilan qo'yaman, yoqqan bo'lsa bitta layk bosib qo'yasizlar. Puro unitazimiz quyma bachokli bo'ladi. Buni har xil fasonlari bor. Narxi 1 500 000 so'm. 4905 modeli. Bular hammasi tornado slifli bo'ladi. Aylantirib, voronka qilib yuvib beradi. 4904 modeli. Buni tegi ozgina ichkariga kirgan. Buni ham yuvishi xuddi shunaqa voronka qilib yuvib beradi. Oldi uskiroq modelimiz 4903 modeli. Bu ham aylantirib tornado qilib yuvadi. Bularning hammasi krishkasi mikrolifli, sekin yopiladigan krishka. Kvadratniy model xohlaganlarga kvadratnisi и ovalnisi bor. Bular yuvishi remles bo'ladi. Hamma tarafidan suv tushirib beradi. Krishkalari sekin yopiladi. Oldilari tuxumga o'xshab chiroyli bo'lib chiqqan, orqalari tekis. To'rtburchagini ham, dumalog'ini ham orqasi tekis tushgan bo'ladi. И kvadratniy modelli tornado slifli varianti. Bularni ham narxi 1 500 000 so'm. 1 500 000 ichida qaranglar, Toshkent shahar ichida dastavkasini qilib beramiz. Gofrasi, shlankasi ichida bo'ladi. Ustanovka kerak bo'lsa, ustanovkamiz 300 000 so'm. Eski unitazni olib tashlab, yangi unitaz qo'yish kerak bo'ladigan bo'lsa, 100 000 so'm qo'shiladi. 400 000 ga demontaj, montaj bilan qildirib beramiz. Общий 1 900 000 so'mga yangi unitaz, eski unitazni olib tashlab o'rnatib berishi bilan bo'ladi. Bu yoqda Bianco unitazlarimiz ham bor. To'rtburchak tornado model. Ochkosi ozgina kichkinaroq bo'ladi. Ovalniy modeli ham bor. Bularni ham narxi 1 500 000 so'mdan qilib beramiz. Rakvinali unitaz kerak bo'ladigan bo'lsa, kichkinagina rakvina смеситель lari bilan bo'ladi. Narxi 2 400 000 so'm.